Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, bugungi videorolikimizda qishloq xo'jalik mahsulotlari, ya'ni shu agro va selxoz texnikalarimizni taalluqli mana bu traktorlarimiz, mini traktorlarimizni Oybekjon ukamiz tanishtirib o'tadilar va albatta narxlariga to'xtalib o'tadilar. Hurmatli obunachilar, hozir ichkariga kiramanda va bir ular manzilni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan ko'rsatib o'tyapmiz. Katta o'sha PMK stoyankasi şey, yangi bozorimizning hududida joylashgan PMK stoyankasida joylashgan mana bu optim narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beradigan mana bu mini traktorlarimiz, agro va selxoz texnikalarimiz xudo xolasa hammasidan bor ekan do'stlar. Hattoki mana Globinka suv nasoslarimizgacha bor. Albatta birma-bir narxlar bilan Oybekjon ukamiz bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Biz bo'lmasam hozir videorolikimizni boshladik. Assalomu alaykum Oybekjon. Assalomu. Va alaykum assalom Oybekjon. Bo'lmasa mana bu traktorimiz bilan boshlayveramiz. Shu bilan qisqacha bo'lsa ham tanishtirib o'taylik. Motor aka, umri 15. Xo'p. Ochilish, topilishlari. Aha. Motorlari mana 11 15 motor. Xo'p. 24 ta ot kuchiga ega. 24 ta ot kuchiga ega. Salarkami, benzinmi? Salarkali, rasxot aka, 700 gram rasxot qiladi. Soatigami bu? Soatiga. Aha. Antifriz quyiladi bag'iga. Xo'p, qanaqa xususiyatlari bor? Xo'p, xususiyatlari to'lg'indiraylik. Katta traktorimiz kichikrog'i. Aha. 24 ta ot kuchiga ega. 24 taga ot kuchiga ega. Kuchiga ega bo'lgan. Mana bu zubr deymizmi? Ha, zubr deyman. Aka, zubr. Aha. Xo'p. Hamma aksessuarlari ham bor bunda. Aksessuarlari aka, chidamli narsasi bor, puliga 2 tali. Aha. I frezasi bo'ladi aka, frezasi shu arqaga tushadi. Bu komplektda qo'shiladimi yo alohidami? Bitta beriladi aka, o'zi bilan milla. Xo'p, bo'lmasam narxini ayting. Narxi aka 45 million so'm. 45 million so'm. Ha, ozgina o'tib beraman, joyi bor. Aha. Demak, kami bor, a? Kami bor. Tushunarli. Oybekjon, bir o'tirib ko'ringmi, qanot ko'rinishini bir ko'rsatib o'taylik. Rullar aka, gidravlika. Gidravlika rul. Seflem bor, tormoz bor, gaz bor. Aha. 6 ta skora bor aka. Hop. 6 ta skora bular. Oldi, orqa stoplar, oldi chiroqlari yonadi. Yonadi aka, hammasi. Tushunarli. Xo'p, aksessuarda balonlari bor-a? Balonlari, so'z. Hamma zapchaslari bor. Zapchaslari bor. Tushunarli. Bo'lmasam yana bir bor narxini aytaylik. Narxi aka 45 million so'm. 45 million so'm kami bor dedim. Bo'laveradimi? Bor. Tushunarli. Kengisiga o'taveramiz. Xo'p, bunisi aka 11 10. Aha. Bu 11 10 27 ta ot kuchiga ega. Xo'p. Buni ko'tarlar kerak demak. Ha, bu ham ochilar aka. Mana motorlar buni ochilar. Motor qismini ko'rsatib o'tamiz. Mana motorlari 11 10. Xo'p, 27 ta ot kuchiga ega. Aha. Xo'p, bunda ham xuddi shunaqa to'rg'ildiraylik, faqat buni burilishida tormoz 2 tali ekan. Xo'p. Salarkali yo'mi? Salarkali ekan, tormozlarni ko'rsatib ketaylik. Bitta tarafni bossa, bitta balon tarafi to'xtaydi, bitta tarafni bossa, uni ust tarafi bossa, u taraf to'xtaydi. Demak, alohida. Alohidalik. Aha. Karobkasi uchun 360 ga o'xshab uzvari buniki. Xo'p. Kelasini jubbosi jub to'xtaydi. Aha. Bu 11 o'tdi. 20 ta ot kuchi dedi. Salarka rasxodini ayting. Salarka rasxoti aka shu 800 gram rasxot qiladi. Soatiga. Soatiga. Kaltga o'tadimi? Kaltga o'tadi. Kaltga o'tadi. Gidravlika rul. Demak, balon qismlari, balonlari, zapchaslari bor sotuvda. Xo'p, orqa stoplar, oldi chiroqlari yonadi. Yonadi aka. Xo'p, antifriz. Antifriz quyiladi aka radiatoriga. Xo'p, komplektda nima nima yana? Komplektida aka bittalik pulugi bor, frezasi bor. Bundan emas, boshqacha bo'ladi, shu zubirdikka o'xshagan bo'ladi. Bu qo'shib beriladi. Ha, o'shandan beriladi. Xo'p, ana endi buni narxini ayting. Buni narxi aka 40 million so'm. 40 million so'm kami bordim, bo'laveradimi? Oz-moz bor kam. Tushunarli. Oybekjon, keyingisiga o'taveramiz. Xo'p, buni bunimiz aka shu 11 15. Xo'p, ko'p chirigi. Narxi shu 45 million so'm. 45 million so'm kami bor deg-a, bizni kanalimizga o'tib berasa. Kanallaringizga o'tib beramiz. Pul komplekt nima? Mana shular qo'shib beriladi. Beriladi aka. Tushunarli. Xo'p, mana buni endi tanishtiraylik. Bunimiz aka 196. Xo'p. Xo'p, 15 ta ot kuchiga ega. Aha. To'rg'ildiraylik bu. Aha. Skorlari o'sha 6 ta skorlik. Xo'p, kaltga o'taydi. Kaltga o'taydi. Salarka rasxodi. Salarka rasxodi aka 600 gram. 600 gram. Oldi chiroq, orqa stoplar yonadi. Yo'q, yonadi aka. Tushunarli. Xo'p. Narxiga kelgan bo'lsa, narxi aka 30 million so'm.
30 milyon so'm. Bunga ham aksessuar qo'shsa bo'laveradi. Aksessuarlari aka shu bittalik plyugolar ichidagi i prezasi bo'ladi orqa tarafida. Xo'p. Mana orqalarini ham ko'rsatib o'tkizinglar, aka ancha boshqachasida. Aha. Sifatiga, demak, yangilik kiritilgan. Yangilik aka. Sifati ancha o'ta darajada go'zal. Tushunarli. Mana bunimizning narxi qancha dedik? 30 million so'm aka. Kami bordim bo'laveradimi? Bor, ozmoz bor aka. Tushunarli, tushunarli. Mana xuddi shunaqa gidravlika aka. Gidravlika. Salarkani quyib, antifrizga qarab, yog'iga qarab qarab yuraveradi. Ha, qarab nima? Shetda kelissa, shetda o'tatib yurg'izdirib minib beramiz. Tushunarli. Vodiy bo'ylab dastavkasi? Vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz, Toshkentdan nariga kelishamiz. Kelishiladi. Lekin hamma viloyatga kelishiladi, to'g'rimi? Hamma viloyat ko'zi kelishiladi-yu, qilib beriladi, mana shu Farg'ona bo'yicha beriladi. Tushunarli. Bo'lmasa ichkariga kiraveramiz. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, endi mana do'konimiz ichki qismiga kirdik-da. Oybekjon, boshlayveramiz mana shu traktorlardan. Hop, bunimiz aka 9 ot kuchiga ega. Ha, 9 talik. Ha, balonlari 512 kilo aka. Hop. Maslimning 177 motor, 9 ot kuchiga ega, rullari gidravlikali. Narxi 7 million 800 ming so'm. 7 million 800 ming so'm, hamma funksiya, hamma qulayliklar bunda ham bor. Universal gidravlika, 90 gradusga turgan joyda buriladi. Bemalol. Oldi chiroq, orqasi to'q. Buni oldi chiroq bo'ladi-ku. Xo'p, tortqichi bor. Tortqichi ham bor, statorlari o'tadi. Mana statorlari. Aha. Bu yerda statoriga va akkumulyatorlari ham, katta akkumulyator. Tushunarli. Endi narxini aytib boraylik. Narxi 7 million 800 ming so'm, kami bor. 7 million 800 ming so'm, biz obunachilarga kamini qilib berasiz. Bo'ldi, davom etaveramiz. Ichida 20tadan 40ta frezasi bo'ladi. Aha. Frezasi 20tadan 40ta. Bu nima, qo'shib beriladimi? Ha, ichida bo'ladi. Komplekt. Xo'p. Ha, bunimiz aka 13ta ot kuchiga ega, 188 motori. Xo'p. Balonlari 612 kilik gidravlika bo'lgan. Aha. Turgan joyda buriladi. 5 zatga 90 ham bo'ladi, rulaylanadi. Aha. Bu mana shu salarkanning rasxatlarini aytib keting bular deb. Bularda aka benzinli bular. Ha, demak benzin, bu ham benzin. Demak benzin. Benzin. Aha. Rasxati aka 800 grammdan 1 litrgacha chiqadi. Soatiga. Soatiga. 1 litrgacha chiqadi. Xo'p, bu benzin tanlamaydimi? Farqi yo'q-a. 80, 90, 90 quyilaveradi. Ha, quyilaveradi. Endi kichkina 92 quyilaveradi. Bo'ldi, tushunarli. Narxini ayting. 8.5 million so'm. Nechta ot kuchi? 13ta ot kuchi. 13taligi. Tushunarli. Davom etaveramiz. Hop, bunimiz aka Excalibur Tiger fermaniki. 13ta ot kuchiga ega. Bugun akkumulyatorlari Damazdan akkumulyatoridan. Hop. Balonlari 312. Sotuvda bor. Sotuvda bor. Balonlari hamma yog'i bor. Rullari uzun. Bu ham gidravlikali. Aha. Chiroqlari oldi yonadi. Hamma qulaylik funksiyalari bor. Hamma joyi universal aka. Zatga to'qib ishlatsa ham bo'ladi. Xo'p. Narxi 8 million 700 ming so'm. Benzin. Benzin. Rasxati? Rasxati aka 800 grammdan 1 litrgacha qiladi. Shu atrofida endi. Ha, shu atrofida. Tushunarli. Xo'p, bunimiz aka 15 ta ot kuchiga ega, 190. Aha. 15 ta ot kuchiga ega. Balonlari 612, akkumulyatorlari Damazda akkumulyatoridan. Xo'p, universal bu ham zatga tushadi, rullari aylanadigan yonidan. Narxlari 9 million so'm. 9 million so'm. 9 million so'm, kami bor, ozmoz o'tib beriladi aka. Tushunarli. Xo'p, salarka so'rab turgan akalarimizni salarkaligi. Xo'p, 15 ta ot kuchiga ega, 380 gradusli. Bular balonda burilmaydi, faqat buni rechagida bosib 380 gradusga aylanadi turgan joyida. Aha, turgan joyida. Turgan joyida. Xo'p. Kentavr firma. Kaltka o'tadimi endi bular? Kaltka o'tadi. Starter hamma yog'i bor. Balonlari 612, 612 ham Cherokee'sidan. Aha. Narxlari aka 10 million 800 ming so'm. 10 million 800 ming so'm. 10 million 800 ming so'm. Salarkaligi. Salarkali. 800 gram 1 litr atrofida. Yo'q, bularda rasxati aka kamroq bo'ladi. Ha, kamroq bo'ladi. 100 grammgacha qiladi. Yaxshi. Shu mashina aytib o'tganlarimiz hammasini ichida komplektda 20tadan 40ta frezasi bo'ladi. Qo'shib beriladi bu. Qo'shib beriladi o'zi bilan. Tushunarli. Bu pulligi omochi addeniy narsa, sotuvda bor, uni ham kelsak qo'shib bera olamiz. Aksessuarlar ham bor. Tushunarli. Davom etaveramiz. Oybekxon, qaysi tarafga o'tdik? Mana bu tarafga. Zubir traktorlarimiz kelgan. Zubir traktorimiz, aha. Xo'p, bu 196-si. Xo'p. 18 ta ot kuchiga ega.
İyi dinamik oradan. Hop. Balonları 312'lik. Hop. Bunun komplekti de frezası buladı ki. Hı-hı. Sedinası pligi adenli soplak koşu verili oradı. Narxa ki 16.200.000 so'm. 16.200.000 so'm. Neşteli, neşte ot küçüğü bunda? 16'da ot küçüğü iyi. Hop. Selerke. Selerkesi 800 gram. Antifriz koyuladı. Antifriz, aha. Demek radiatörlük. Radiatörlük. Antifrizlik. Antifrizlik. Şunarlık. 16 milyon son. Kami var mı yok mu? Kami var. Kami telefonda. Telefonda. Kısa çünkü verirler. Şunarlık, hop. Bunlara hıp şu eki 15-16 tane. Bir kıl neresi indi bunlara? Ha, bir kıl neresi. Hop, bana bunumuz ki? Bunumuz eki, hop, 196 milyon. Hop. Vasilik kası var eki. Aha. Kelishimni o'radi, qaysi biridan desalar, pullar o'radi. Hamma funksiyalari bor. Oldi chiroqlari yonadi. Kaltka o'tadi. Shunarlik. Yana bir bor narxini aytaylik. Narxi 16 million so'm. Kami bor dedim. Bo'laveradimi? Bor. Komplektida frezasi bor. Bu qo'shib beriladi. Yo'q, qo'shib beriladi. Tuluklari, sedenkalari addiy narsa-ki, ularni kelishilmaydi. Buni alohida. Alohida beriladi. Shunarlik. Keng endi mana bunga o'taylik choy bilan. Ho'p. Bunumuz eki 7-6-3'li matoş tip firman ki balonları turizge 8'li balon. Hop. Rollar uzun. Rollar tipleri. Uçurup oku yon. Dağ da buladı ki. Kul da buladı. Hop. Benzin salarki? Benzin ki. Benzin rastkodu? Rastkodu eki 700 gram. Kalt köteydi mi? Kalt köteydi mi? Tortukçı bom? Tortukçı bom. Tortukçılı. Aha. Şunlar. Maslenli. Hop. Narxlar aka 4.150.000 so'm. Ot kuchi? 7 ot kuchi. 7 tali deymiz. Aha. Shunarli. Kami bor, xudo xolasa buni. 4.150.000 so'm. Xo'p. Bunimiz aka Chinkech firmaniki 7 ot kuchiga ega farali balonlari katta balon ki. Turizm balon. Narxlar aka 4.800.000 so'm. 4.800.000 so'm. Oldi chiroqlar yonar ekan. Aksuarlari sotuvda balonlari ham bor, a? Bor aka, hamma yo'g'i bor. Bu tanıştır onu. Bunumuz eki 7-6 küçük eki. Bunumuz hem turizm balon. Paralı. Fakat starterlik eki. Aha. Demek kalt ki. Kalit kültüde starterlik. Koşumcu tartışı hem var ha? Koşumcu tartışı hem var. Ha, koşumcu tartışı hem var. Aha. Tartışıları var. Universal. Universal. Şu bulardı frezası 24 tane bulardı. Hop, ot küçü? Ot küçü 7 ot küçü giyiyor. Aha, benzin? Benzin, rastkot 800 gram eki. Hop, narxini ayting. Narxi eki 5.800.000 so'm. Kami bor mu yok mu? Kami bor. Tushunarlik. O'tib beramiz. Hop. Hop, endi mana hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar, ukamizning nomlarini shu ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Zakazni bersalar albatta ukamiz dastavkasini shu vodiy bo'ylab bepul dedilar. Vodiy bo'ylab bepul. Qolgan viloyatlarga kelishgan holda, lekin albatta qilinadi. Qilinadi aka. Tushunarli. Yarim pulini plastikka tashlab berishsa, borgandan keyin ma'lum. Qolgani berilaveradi. Tashlab berishaveradi. O'sha yerda ko'rsatib, o'tatib, qo'llarga beriladi kaliti. Hop, vodiy bo'ylab aka olib ishlatib beramiz. Agar kelishsa, shu yerda ishlatib beramiz. Aha, o'zlari ham ketishaveradi. Ha, o'zlari ham ketishaveradi. Toshkentdan Ag'iga kelib, narsani chiqarib olamiz, yurishiga shu yerda video qilib, tashlab chiqarib olamiz. Bo'ldi, tushunarlik. Oybekxon, mana bu joyda men suv nasoslarini ham ko'rdim. Bu mana shularni ham qisqacha bo'lsa ham tanishtirib qo'yaylik. Glubinkalar ekan-a, katta-katta. Bularimiz aka benzinlik. Benzinlik. Motori 192, mana motorlarni ham ko'rsatib o'tib ketasiz. 17 ot kuchiga ega 150 talik. 150 talik. Bu suv tortishimi? Trubani razmeri? Suv razmeri 150 talik. Xo'p, narxini ayting. Narxi aka 5.900.000 so'm. 5.900.000 so'm. Ozmozi bormi yo telefondan qolgani? Ozmoz kami bor. Qolgan telefonda. Aha. Tushunarli. Tanıştırıyorum. Bularımız eki 52.14. Hop. Motoru utur aldı motoru buladı eki. Kottasından 44.5'lik 50'lik razmerde çıkaradı. Suda. Narxi 920.000 so'm. 920.000 so'm. Hop. Bunumuz 76. 76 uzları bilişadı. Motorları 170. Masli datchilari bu. Benzin ne bular? Benzin eki. Narxlari eki
1 milyon 150 ming so'm. Keling mana benzin deganda, buni ham endi masalan fermer akalarimiz olishadi dalaga. Buni rasxoti qanaqa masalan? Svet yo'q joylarda. Aka 1 litrdan 1.5 litrgacha chiqadi. Endi buni gaz berishga bog'liq. Aha. Gazini oxirigacha naporni berishiga qara. Ha, naporni berishiga, keyin uzoqqa haydashigacha. Shunga qarab rasxot bo'ladi. Narxi? Narxi aka 1 million 150 ming so'm. Xo'p, nima nima aksessuarda bo'ladi? Qo'shib beriladigan narsasi? Shu zugon pigonlari bo'ladi, shlankalari, adini ular. Ular alohida. Olishadi, aha. Tushunarlik. Bunimiz motori 76, suv chiqaradigan joyi 50 litr aka. Aha. Bunimizni narxi aka 1 million 80 ming so'm. Kami bor deyapman. Kami bor, oz bor. Bo'ldi, tushunarlik. Tanishtiravering. Traktorlarimiz aka, motorlari, seliklari bor. Salar aka, benzin, selik motori bor. Mana shu traktorlarimizga tushadi. Xullas motor bor traktorlarimizga. Tushunarli. Aha. Xo'p. Moykalarimiz aytib qo'yil. Nish bilan nish bilgacha bor endi bularimiz. Xo'p, aka 2 million 900 ming so'mdan shu 10 million so'mgacha bor. Demak, bu abyon katta kichiga qarab narxlar ketaveradi. 3%, 220 hammasi bor. Tushunarli. Xo'p, tepalarini ayting. Pena bochkalarimiz ayting. Pena bochkalarimiz aka 1 million 700 ming so'm. Aha. Ikkitaligi bor buni 1 million 950 ming so'm. Bittaligi 1 million 700 ming so'm. Tushunarli. Pilisoslarimiz aka 60 litrligi 2 million 750 ming so'm. Xo'p. 80 litrligi 2 850 ming so'm, 100 litrligimiz aka 3 million so'm. Bularda ozmoz kami bor. Tushunarli. Ali endi mana bu dori apparatlarimiz ayting. Dori apparatlarimiz aka 780 ming so'm. Xo'p. Aryo rubinlar. Aha. Xitoyniki bor aka 900 ming so'mdan. Xo'p. Bular karcherlar, 25 litrli karcherlar. Karcherlar. Havoligini so'ragan akalarimiz mana 25 litrligi bor, havolik 1 250 ming so'm. Nima ish bajaradi endi bular? Bu ham tepada. Dori sepadigan apparatlar aka. Prosta bachoklari уже katta bular, abyom. Bachoklari katta, kichina, shu farqi bor. Tushunarli mana, hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Nimalarimiz qoldi, Oybekxon? Mana stabilizatorlarimiz. Stabilizator, latrlar. Bu 300 kilovatli aka, 225 ishlaydi. Narxi aka 6 million 500 ming so'm. 6 million 500 ming so'm. Mana kichilari necha? 5 kilovatlilarimiz aka 1 million 550 ming so'm. Bitta xonadonga bitta konditsioner bilan ko'taraveradimi? Ko'taraveradi. Bemalolmi? Bemalol. 15 kilovatligi bor. Bular 110 dan ko'taradi. Uni telefon qilishsa aytib qolganini tushuntirib beriladi. 15 kilovatligimiz aka 3 million so'm. 3 million so'm. Ozmoz kami bor. Oybekxon, bular hammasini kami bor dedi. Kami bor. Savdo uz kanalidan ko'rib keldik deganlarga hammasiga o'tib bering Oybekxon. Sizga ishondimmi? Xo'p, mana bularimizchi mana glubinka deylarmidi? Glubinka nasos. Ana bularda hozir sezoni, ayting bularda. Xo'p, bularimiz aka 20lik. Xo'p. 1-1ligi narxi 360 ming so'm. Bularimiz zinc 20lik aka 100 talik qatlovli. Narxlari 1 million 750 ming so'm. Kelishtirib beriladi. 150 talik, 100 talik, 380. Nish bilan nish bilgacha bor endi bular? Xullas hammasi bor ekan. Hammasi bor ekan. Narxlarni telefon qilishsa tushunib. Qolganini batafsil o'zi tushuntirasa. Tushuntirib beriladi. Xo'p, keling Oybekxon, mana shu agrogut taalluqli mana bularni ham aytib qo'yaylik. Bularimiz aka vakuum drabilka. Drabilkalar, aha. Makka bug'doyni kipey qilib beradi, 10 darajasiga olib boradi. Talqon qilib beradi-da xullas. Setga filtrlari bor komplektda. Narxini ayting. Narxi 4 million 800 ming so'm. Tushunarli, kami bor dedim. Kami bor ekan. Mana bularimizchi. Bularimiz shu jodu. Jodular. 6 ta pichoqli. Aha. Pichoqlari 6 tali. Narxlari 2 million 550 ming so'm. Qolgan telefonda batafsil. Kami bor dedim. Kami bor. Beton mishalkani ham qo'shib qo'yaylik. Beton mishalkamiz. Xalq razmirda bormi? Ha, aka 100. Olib beriladi. Yo'q, shu yerda bor. Bor. Hop, ayting bo'lmasa. 60 litrdan 220 litrgacha bor. Narxi 3 million so'mdan 3 million 600 ming so'mgacha. To'rt xili bor. Katta kichiga qarab ketaveradimi? 3 million so'mdan 3 million 600 ming so'mgacha to'rt xili bor. Kami bor demoqchi bo'lmoq. Kami bor. Xo'p, mana bularni qo'shib qo'yaylik. Anjanski suv nasos aka. Hop, Anjonniki. Ha? Yo'q, Xitoydan keladi. Nom Anjanski. Anjanski dedim men. O'zi Xitoydiki? Ha, Xitoydiki. Aha. 150 talik, 2 taligi bor. 150. Nima ish bajarardi bu? Suv chiqaradigan nasos. Suv chiqaradigan nasosimiz. Demak, bu ham benzini? Yo, salarkan. Salarkanligi. Narxi aka 8 million 200 ming so'mdan 10 million so'mgacha boradi. Tushunarli. Nasosini qo'yishlariga qarab
Narxlar o'zgaradi. Xo'p, Oybekxon, endi mana bu ko'p kommentariyada yozishyapti-da. Narxlarni bexijolat surishtirib kelishaversin, ha? Chiroyli qilib berasiz. Men sizlarni bilaman, sizlar o'zi optim sotuvchisizlar, to'g'rimi? Optim sotardilar. 12 viloyatga dastavkalar qilinadi. Albatta kelishgan holda. Xo'p, Oybekxon, aksessuarlar bor dedingiz, omishlar hammasi bor, drabilkalar, to'g'rimi? Hamma narsa bor. Agro Selxozga taalluqli hamma narsalar bor. Nomlar shu ekranda bo'ladi, ha? Bemalol qo'ng'iroq qilib, qolgan tushunmaganlarini Telegram kanal, Telegramingiz bor-a? WhatsApp telefon qilishlaradi, tushuntirib beriladi. Qolgan batafsil tushuntirib berasiz. Tushuntirib beraman. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha imkon qadar narxlariga to'xtalib o'tdik-da, do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Oybekxon akamizning do'konlari, o'zlari optimchilar, bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz bersalaring, qabul qilib olarlar. Dastavkasini kelishib qo'ysangiz, bo'ldi dedilar. Xo'p, quyosh panellari ham bor, hurmatli obunachilar, qolgani o'sha batafsil telefondan so'rab olishlaringiz mumkin. Mana bu agregatlari ham komplektda, mana do'stlar. Ya'ni o'sha baza stansiyalari, invertorlari do'stlar qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlar ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Qo'qon shahri, Katta PMK stayankasini shu ichkinasida joylashgan mana bu Agro va Selxoz texnikalarimizning mahsulotlari do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat.